Nexikka brol topib olganmiz. Avtomobil gazi kashka qilib bergani sababli olib keldi, ochdik, zaslongasini chiqarib olganmiz. Zaslongasini qaranglar. O'ta og'ir holatda. Buni polniy pachaqlab, asosan shunaqa datchiklarini uchiga nagar turib qolganligidan bo'ladi. Nexia'da Sons, Brol, Gibrid, Matiz avtomobillarida gazi ko'tarilib pastlab o'ynasa, zaslongani yuvib, datchilarini yuvsa 100% tuzaladi. Agar ora-orada redki tihotda turmay o'chib qoladigan bo'lsa, shuni yuvib tozalab, shu sensorini tihotda datchigini almashtirish shart. Almashtirmaydigan bo'lsa, baribir o'chaveradi. Buni eng zo'r yo'li almashtirib olish kerak. O'chib qolsa, agar o'chmay shunchaki balandlab ketsa, gazi kachka qilib ko'tarilib pastlaversa, buni o'zini yuvib tozalab, cho'kib qo'ysa, o'ta idealni ishlaydi. Shunga amal qilib qo'yasizlar. Bu qatori bu yoqlarni yuvib tozalab, sanilarini qilib, o'ta idealni qilib yopib bersa, avtomobil cho'kib ishlaydi. Bizga obuna bo'ling, bizda siz uchun foydali videolar bor.